Xo'sh, bugun sotuvimizda Koreyaning eng oldi monster avtomobillari bo'lmish Cadillac. Lekin men sizlarga mana bu maxluq haqida aytib berishni ko'proq xohlayapman, chunki bu mashina haqida ko'proq qiziqroq ma'lumotlar saqlab qo'yganman. Cadillaclar haqida keyingi postlarda ham gaplashaveramiz. BMW X6 Dores restyling modeldan ko'ra buni narxi qimmatroq bo'lsa-da, klient mana shu mashinani tanlashga qaror qildi. Nimaga? Qiziq informatsiyalar bor bu haqida. Hozir birma-bir tushuntirib o'taman. Komplektatsiyasini o'ziga bitta mashinani narxi kirib ketganligi uchun yangi modellarda bunda bor komplektatsiyalar topilmayotganligi uchun mana shuni tanlashga qaror qilgan. Nimaligini video davomida ko'ramiz, ketdik. Bu avtomobilda 22 razmerli qora va kumush ranglar kombinatsiyasida ishlangan diskalar. Bularni o'zi plus $2,5 dopopsiya hisoblanadi. Qo'shib qo'yaveramiz kombinatsiyalarga. Yana bitta plus $4,5 turadigan dopopsiya Bowers & Wilkins Diamond Acoustic sistema. Musiqalarni eng nozik trimlargacha eshittirib beradigan sistema. Yana plus $2,000 turadigan dopopsiya Sky Lounge, ya'ni Rolls-Royce Simon Sky Stars ощущениясini beradigan panoramli lyuk. BMW X6 X-Drive, ya'ni polniy привод 40D. Mana bu 4 raqamini o'zi $10,000 turadi desam ishonasizmi? Chunki buni bozordagi 30D lari $10,000 arzon turadi. 40D 340 ot kuchi 0 dan 100 gacha 5 sekundda chiqib oladi degani. Qo'ychoq. Eng asosiy farq mashinaning rangi. Dravid Grey Metallic. Mashina gold bronza rangiga bitta e'tibor berib qo'yasizlar. Mashinani xullas hamma komplektatsiyasini hisoblab sanab chiqdik. $10,000 plus minusida bo'lib qoldi. Lekin bu pulga bitta toychoq Cobalt berib qo'yadi-ku. O'shaning uchun o'ylab qoldim hozir. Bu model fullini olgandan ko'ra sal oddiyrog'i bilan yoniga bitta Cobalt qo'shib olgan yaxshi emasmi? Yoki mana shunaqa fullida surib yurish kerakmi? Nima deysizlar?